Efirde Turkiya ovozi radiosi. Assalomu alaykum, efirda Turkiya ovoz radiosi. Bugun 21-aprel, chorshanba. Turkiyada soat 13:30, O'zbekistonda soat 15:30. Hurmatli tinglovchilar, siz Ankaradan efirga uzatilayotgan Turkiya ovoz radiosining o'zbek tilidagi eshitirishini tinglayapsiz. Eslatib o'tamiz, eshitirishlarimizni 19 metr 15235 kHz qisqa to'lqin jonli efir orqali tinglayapsiz. Shuningdek, www.tretuzbek.com va sun'iy yo'ldosh tuksat 4A orqali What is radio kanaldan tinglashingiz mumkin. Eshitirishimizning takrorini esa Turkiya vaqti bilan soat 5:30, O'zbekiston vaqti bilan soat 7:30 tinglashingiz mumkin. Bugun eshitirishimizda so'nggi yangi matbuot sharhlari va bularni bilasizmi dasturini e'tiboringizga havola qilamiz. Studiyada men Nargiz Otaxonova. Muhtaram tinglovchilar, Hadid surasi 1-6 oyatgacha Saadiddin Shad o'qiydi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله